Assalomu alaykum. E'tiboringiz markazida siz bilgan o'sha Real Madrid yangiliklari kanali. Sizlarni kanalimizda ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Videoga like bosing, izohlarda jamoamizga omad tilab qo'ying. Zero bu ishlar jamoamizni YouTube'da eng ko'p ko'rilgan videolar qatoriga qo'shadi. Ushbu Real Madrid sobiq darvozaboni kim ekanligini izohga birinchilardan bo'lib yozib qoldiring. Biz esa boshladik. Real yetakchisi jamoadan ketmoqchi. Sababi esa Madridning Real klubi chap qanot himoyachisi Ferland Mendy yozda jamoasini o'zgartirmoqchi. Sport S nashri xabariga ko'ra 26 yoshli futbolchi maoshini oshirishni talab qilmoqda. Biroq bu qarorlik klubining rejalariga kiritilmagan. Bu borada fransiyalik futbolchi PSG taklifini qabul qilishi mumkin. Mendy joriy mavsumda Real safida 24 ta o'yinda maydonga tushib, bitta gol va ikkita golli uzatmani amalga oshirdi. Uning qaymoq ranglilar bilan shartnomasi 2025 yilgacha mo'ljallangan. Real yozda 9 nafar futbolchi bilan xayrlashadi. Real Madrid mavsum yakunida tarkibni jiddiy tozalash ishlarini amalga oshiradi. Bu haqda ispan matbuoti xabar bermoqda. Ko'pgina futbolchilar katta maosh olishadi. Shu sabab klub rahbariyati murabbiylar shtabi rejalariga kiritilmagan futbolchilar bilan xayrlashmoqchi. Real Madrid Eden Hazard, Luka Jovic, Marcelo, Isco uchun yangi klub qidirmoqda. Andrey Lunin, Mariano Dias va Dani Ceballos ham jamoani tark etishi mumkin. Garet Bale shartnoma muddati tugagach mavsum yakunida klubdan ketadi. Shuningdek, Real Madrid umuman umidlarini oqlamaydigan yosh Eduardo Camavingani ham sotib yuborishi mumkin. Modrich: Urushni ko'rib ulg'ayganman. Bu dahshatni to'xtatishimiz shart. Real klubining xorvatiyalik yarim himoyachisi Luka Modrich Ukrainadagi voqealar borasida murojaat bilan chiqdi. Men urushni ko'rib ulg'aydim va bunday dahshatni hech kimga ravo ko'rmayman. Biz begunoh odamlarning o'limiga sabab bo'layotgan bunday dahshat va ahmoqlikni to'xtatishimiz shart. Biz tinch dunyoda yashashni xohlaymiz, deya yozadi sobiq Yugoslaviya mamlakatida tug'ilgan xorvatiyalik 36 yoshli futbolchi. Eslatib o'tamiz, 24 fevral kuni Rossiya armiyasi Ukrainaga bostirib kirib, harbiy harakatlar boshlagani e'lon qilingandi. Avvalroq Ukrainadagi urush yuzlab insonlarning o'limiga sabab bo'layotgani haqida xabar berilgandi. Barchasi hal, Mbappe bir qarorga keldi. Uni fikridan faqatgina bir narsa qaytarishi mumkin. PSG yulduzi Kylian Mbappe mavsum so'ngida jamoani tark etadigan bo'ldi. Ispan ommaviy axborot vositalarining xabar berishicha, fransiyalik futbolchi yakuniy qarorni qabul qilib ulgurgan. Unga ko'ra, Mbappe faoliyatini Madridning Real klubida davom ettiradi. Avvalroq parijliklar prezidenti Nasser Al-Khelaifi Kylianga tezroq bir to'xtamga kelish shartini qo'ygandi. Paris Saint-Germain'da o'z yulduzini olib qolish uchun deyarli imkon qolmadi. Boisi Mbappe kattaroq klub safiga o'tib, ko'proq narsaga erishmoqchi. Uni fikridan faqatgina bir narsa qaytarishi mumkin. PSG bilan Yevropa Chempionlar Ligasida zafar quchish. 23 yoshli hujumchi 2010 yilda Monakodan parijliklar tarkibiga kelib qo'shilgandi. Bu vaqt oralig'ida u 205 ta o'yin o'tkazib, 156 ta gol va 78 ta assist muallifiga aylangan. Real vingeriga APL klublari da'vogar. Madridliklar uni saqlab qolmoqchi. Real vengeri Marco Asensio xizmatiga APLning ikki grand klubi qiziqish bildirmoqda. Team Talk nashrining xabariga ko'ra, futbolchini Liverpool va Arsenal o'z safiga qo'shib olishga tayyor. Transfermarkt portali 26 yoshli Marconi 40 million yevroga baholamoqda. Avvalroq qirollik klubi ispan bilan yangi shartnoma imzolamoqchi ekanligi haqida ma'lumotlar paydo bo'lgandi. Joriy mavsum Asensio barcha musobaqalarda 29 ta o'yinda maydonga tushib, 9 ta gol urgan va bitta golga assistentlik qilgan. Futbol ko'rib pulishash mumkin bo'lgan kompaniyaga o'tingiz, foizli bonuslar, super kashfiyotlar sizni kutmoqda. Kompaniyaga o'tish yo'lagi kommentariyada.